Assalomu alaykum hurmatli YouTube kuzatuvchilari, Kavrak Biznes kanalimiz doimiy obunachilari. Biz hozir Qashqadaryo viloyat Kasb tumanining Qamash qishlog'iga kelganmiz. Bu yerda hozir Qamash qishloqqa 50 ming dona chista tojik kavrak Ko'xiston Uljon navidan biz ko'chat ekyapmiz. Ko'chatimizni ekiydigan odam Nishonboy aka, o'zi kasblik Qamash qishloqda. Hozir mana ko'chatlarni hammasini ochib Nishonboy akaga ko'rsatdik. Nishonboy aka bizni qanday necha yildan beri kuzatishlari va bizni qanday tanlaganlarini o'zlarining og'izlaridan hozir eshitamiz. Men shu kavrakka 6 yildan beri qiziqib, shu jonga obuna bo'lganmiz. Mana shu yil niyat qildik, shu niyatimizga mana shu yoqqa keltirdik. Mana shu 1 gektar yerga 50 ming dona tub Ko'xiston kavrakini ekmoqchimiz. Nasib etsa mana boshladik, xudo xolasa ekamiz. Aka, ko'chatlarni hammasini taxlanganlari, sog'lomligi, tanasini, hammasini tomiri, butunligi sizga ma'qul bo'ldimi aka? Ma'qul, hammasi ma'qul bo'ldi. Bizda shu komandamiz mana jamoadoshlar bilan mana ekyapmiz. Hozir u yoqda ham ko'rsating operator. Sizga ma'qul bo'ldimi? Hozir boshida turib mana shu ektirayotganlarimiz, ko'chatni hammasini sog'lomliklari ma'qul bo'ldimi sizga? Ma'qul, yaxshi, juda ham zo'r. Qoniqdingizmi aka? Ertaga xudo xolasa siz rozimisiz? Mana Moh Sharif, ro'za Ramazon oylarida biz endi bu narsani nima uchun qilyapmiz? Baribir boya gapirib o'tdim. Eng original vishshisini biz ekamiz. Sababi ertaga bu odam ekdimi, bu odamdan keyin yana bir boshqa odam ekadi. Undan keyin misol uchun qo'shnisi yoki boshqa fermer ekadi. Eshitgan quloq baraka topgandan keyin ekaveradi. Bu o'zi hayotda har bir bitta narsani shior qilib olishimiz kerak. Kimdir baraka toptirish kerak. Agar siz bizdan baraka topsangiz, ertaga bizni qancha duo qilasiz, bizlar rozi bo'lasiz, to'g'rimi? Erta keyin biz shunga qarab Xudo ajrimizni beraveradi. Nishonboy aka, rahmat, tashakkur sizga.